30 million so'm foydada olishingiz mumkin bo'lgan mashinamizni yana siz uchun juda ham qulay bo'lgan tomonlarini sanab o'taman. Ushbu mashinamiz aqlli chiroqlariga ega, ya'ni tunda o'zi avtomatik kerakli vaqtda yonadi. Siz uni ovora bo'lib yoqib yurishingiz shart emas. Dizaynlari juda ham chiroyli, ballonlari 19 dyuymli bo'ladi. Saloniga keladigan bo'lsak, saloni alohida tema. Juda ham chiroyli эко кожа bilan qoplangan, panorama lyuklari mavjud. Keling, mana lyukini ochamiz. Mazza qilib osmonni ko'rib ketishi mumkin yo'lovchilar. Buni qarang. Bu orqaga дальше ochiladi. Aytib o'tganimdek, 7 o'rindiqli tejamkor mashinamiz o'zini maxsus dizayndagi LED chiroqlariga ega. Bu istalgan rangingizda yonadi, o'zingiz boshqara olasiz. Bu ekranlarni qarang.